Qadrli obunachilar, jigarlar. Bugun inshaalloh Jaloliddin tuman hayvon bozoridamiz. Bugun kun juma, barchalar juma ayyominglar muborak bo'lsin. Xo'p, akalar, mana shu bizni muajjimimiz ikkovi jupiga 22 million 500 ga berilmayapti, savdosi bo'lyapti. Ikkovi. 22 million 500 ga so'ralyapti, berilmayapti. Xo'p, jigarlar. Laklar bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlasanglar, xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa inshaalloh chiroyli videolar qilib boramiz, barcha uchun manfaatli qilib. Xo'p, Jalaquduq tuman hayvon bozoriga birinchi marta kelishim endi meni. Bu yerda buqacha katta uqalar rashti yo'q ekan. Jahongir Rus 3 ta 7 aka. Jahongir Rus. Ha, 3 ta 7 qilsa chiqadi aka. Bu yerda endi ko'proq sigir, xunajin o'zinglar chiqar ekan. Bunaqalarda bir yaxshi bo'g'ozlar chiqmadimi? Yo'q aka, men ham yaqinda boshladim aka. Bu yerda akalar, ukalar ko'proq xunajin sigirlar chiqar ekan, xunajin o'zinglar. Buqachalar kam ekan. Ular narxlari bilan ham bir qator tanishtirib o'taman inshaalloh sizlarga. Keyin turib hozir Qo'shqar tomonga o'tamiz. Alohida video qilamiz. Assalomu alaykum. Tog'a, ayomlaringiz bilan. Yaxshimisiz? Necha pul deyapsiz? 14 kam bor. 14 kam bor. Nojim bezagimiz 14 million so'm kam bor deyapti tog'amiz. Savdosi bo'ldimi tog'a? 12,5 qilishyapti-da. 12 million 500 ga qildi u yerda. Berilmadi. 12,5 qildi. Yo'q. Aka, o'g'lon hisobladi, bering, bersak. Tog'a, bozoringiz yaxshi. Necha bo'lib ketdi aka? 22. Ha, 22 million 500 turibdi. Aka, Jalaquduq bu hayotini ham yaxshiroq yoriting endi va bozorlar rivojlansin. Bo'ldi aka. Siz bitta gapirib bering aka. Yo'q, gapirib nima qilyapman, xudo xohlasa akalar. Kelishsa u yoqdan bu Ha. yoqdan kelishaversin mana shu yerga. Bo'ldi inshaalloh aka, aytdim. Ha. Men o'ylaganimdan ko'pagan odamlar haligi oz deyardi, yaxshi ekan bozoringlar. Men birinchi marta kelishim aka. To'g'rilar aka. Hamma Bo'ldi reklamaga aka. nimada Xudo xohlasa aka, yurgizamiz aka. Xo'p aka, xo'p. Tog'a, assalomu alaykum, ayyominglar bilan. Yaxshimisiz? Necha puldan aka? 13 dan kam. 13 milliondan kami bor. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu hunajin bo'zaklarimizni 13 million so'mdan kami bor deyapti tog'amiz. Tog'a, bozoringiz bo'lsin. Aka uka jigarlar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh.